birden kirma. 300 ming so'm bir dana xolodilnik. 300 ming so'm bir dana xolodilnik. Yurtdoshlar yanında avtomat kir mashinasi sizlarga tekinga qo'shib beriladi. Ey, one moment deymi? Ağa qarang, shtir aksiyasini ishlab beraman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 3 million deb o'tirmayk, shtir 40 ağa 4 million so'm pul. Podarkasini, dastavkasi, ustanovkasi. Ey, Spark uchun ham 4 ta bilet ağa. Spark uchun 4 ta bilet ham yozib beriladi. Spark avtomobilining yurtdoshlar 30-sentyabr kuni jonli efirda g'olibini aniqlaymiz. Shoshilinglar yurtdoshlar, aynan sizga Sparkning egasi bo'lasiz. Konditsionerning sezoni tugadi dedingiz ham yurtdoshlar, konditsionerning sezoni endi boshlandi. Bizlardan kelasiz. Konditsionerlarimiz ko'rsatdik. 12 lik konditsioner 4 million 500 ming so'mdan. Ağa, Immer kompaniya 5 million 200 ming so'mdan. Oxay. Bir konditsionerni o'zi emas, uni hali podarkalar ham bor. Podarkasi ham bor. Podarkasi ham bor. Bir dana 43 televizori, bir dana gaz plitasi, bir dana ajoyibondan xolodilnik ağa. Podarkasini, dastavkasi, ustanovkasi, Spark uchun ağa 4 ta biletini. Yurtdoshlar qaranglar, mindiy aksiyalar bo'lmagan. Bir dana konditsioner orasida yanında sizga televizor, xolodilnik yurtdoshlar va ajoyibondan bir dana gaz plitasi. Yurtdoshlar dastavka ham tekinga bo'ladi. Ustanovkasi ham. Bundan tashqari Sparkga 4 ta bilet ham bor. Siz uchun kommentariya show qo'yib beraman. Kommentariya show shartlariga kommentariya 5000 bo'lsin, like bo'lsin degan gap bo'lmaydi. Zo'rindan bo'ladi, qarang. Bir dana zepter nabori, bir dana mant qozoni, bir dana sok chiqaradoni, bir dana termopoti, bir dana xushtakchaniki. 5 dana o'rin ağa. Keyingi videomizda xudo xolasa shu 5 danani egasini topamiz ağa. Hozir like bosib kommentariya yozsa bo'ldi. Like bosib kommentariya yozsa bo'ldi. Endi u xohishi kommentariya masalan o'zi nechalik izoh qoldirsa ağa, yutish imkoniyati o'zina ko'proq bo'ladi. Qanchalik ko'p like bosib, qanchalik ko'p kommentariya yozsalar, yutish imkoniyati juda darajada ko'p bo'ladi. Kanalimga obuna bo'lib qo'yishlari kerak. Start ketdi ağa. Birinchi o'ringa, ikkinchi o'rin, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi o'ringa xudo xolasa endi videomizda aniqlaymiz. Ko'p-ko'p like'larni bosinglar, ko'p-ko'p kommentariya yozinglar, start ketdi. Endilikda VIP Texno magazindan kelib turib, istalgan bir televizorlarni olasizlar, yurtdoshlar. 50, 55, 65 lik televizorni xarid qilib olasizlar. Yonida podarkasini qarang. 1+1 aksiyasini ishlab beraman. Zo'rindan bir dana 43 lik televizor ağa. Sirojbek bir dana televizor olsa, yonida yana bir dana televizor ko'rsatadi. Bir dana televizor, 4K Ultra HD, dastavkasi, ustanovkasi, Spark uchun 4 ta bileti. Yurtdoshlar 32 lik emas, 43 tyupda bo'lgan katta televizor yonida tekinga bo'ladi. Bir dana televizor va bir dana televizor, 1+1 aksiyasi. 1+1 ağa, bo'lsa 1+2 atamiz shuni. Keling mana. Bizdan keladi televizorni oldik-ku. Yonida ağa kanalga obuna bo'lib turib, like bosgan bo'lsa shu video bir dana plyusos tekinga bo'ladi. Tekinga. Besplatniy bo'ladi. Besplatniy bo'ladi. Oho, Spark uchun 4 dana bilet ham bor. 4 ta bileti, dastavkasi, ustanovkasi, ağa bir televizor emas, ikkisini ham ostib beraman. Ostib berasiz. İkisini. Kranshtendan berasiz. Kranshtendan, antennadan beraman. Opa singillar, yaqinda to'y boshlabsiz. To'yingiz o'ng bo'lsin. Qizingizni sepini zo'rindan kirmashi aytaman degan ekansiz. Bizlar shu brendlarni hammasini akkalib qo'ydik. Bizdan kelasiz. Immer firma deysizmi? Zifler, Sevintage, LG xohlagan bir brendda kirmachi xarid qilib olasizlar. Qizingizni sepish uchun mendan nimalar podarka bo'ladi. To'yana bo'ladi. Bir duxovka pechkasi, bir plyusosi, bir dana paroy dazmoli, termopoti, undan tashqari sujilkasi, doskasi. Ağa beka bom bo'lmadi. Sparkga 4 dana bileti, dastavkasi, ustanovkasi. Spark uchun bilet ham, dastavkasi ham, ustanovkasi ham tekinga bo'ladi. Yurtdoshlar endilikda to'y sezonida bir dana avtomat kir mashina olsanglar, shuncha podarkasi va mutlaqo tekinga bo'ladi. VIP Texnoni tanlaganlar uchun duxovka pechka, plyusos, paranoy dazmolni kattasi yurtdoshlar. Termopod, sushilka, gladin doska, Spark uchun 4 dana bileti, dastavkasi, ustanovkasi bepul bo'ladi. Mutlaqo tekinga bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'lom yuribsizlarmi? Xudo xohlasa, bugungi videomizda sizlarga 4 kul bozorindagi bitavaya texnika narxlarini qo'llangancha bilib berish maqsadida VIP Texno maishiy texnikalar do'koniga yetib keldik yurtdoshlar. Bugungi videomiz maishiy texnika olomonidan yurtdoshlarim uchun juda ham manfaatli hamda foydali video bo'ladi. Videolarimiz sizlar uchun ko'rib kuzatib boraverasizlar. Manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi 4 kul shahrining o'zida, 4 kul bozorining ichida VIP Texno do'koni. 4 kul bozorida 155-do'kon, bemalol kelaverasizlar. Agar dasa bu yoq tarafdan kelsanglar, dollarchilar tarafdan kelaverasizlar. 4 kul bozorini bu chat darvozasidan kirasizlar, dollarchilar tarafdan to'g'ri kelaverishda chap qo'lingizda VIP Texno maishiy texnikalar do'koni. Bu yoq tarafdan kelsanglar 4 kul bozorini Qo'sha darvozasi tarafdan kelasizlar. Qo'sha darvozadan to'g'ri bu chatga chiqib, chap tarafga bo'lib kelaverishda yana o'ng qo'lingizda VIP Texno maishiy texnikalar do'koni. Ekranlardan telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Ushbu nomerlarga telefon qilib, bemalol adres so'rab, ma'lumot so'rab, onlayn savdoni ham ushbu nomerlar orqali amalga oshirsangiz bo'ladi.
Sirojbek ukamiz bizga ajoyib yangiliklarni, aksiyalarni qo'yib beradi, xudo xolasa. Bismillah. Assalomu alaykum. Charchamasdan yuribsizmi Sirojbek? Bismillah. Shunda qilib oling. Qo'ymanglar. Xudo xolasa Viptexnoda finalniy aksiyani qo'yib beramizmi? Xudo xolasa zo'ri bo'ladi. Assalomu alaykum. 4 yil bozor, 4 yil rayon kanaliga obuna bo'lsanglar, salomatmisizlar. Xudo xolasa Og'abekam bilan zo'r skidga aksiyalarni finalniy aksiya bo'ladi. Bo'lmasa xudo xolasa bir chetdan narx-navolarni hamma narsani tanishtirib o'taramiz, xudo xolasa. Ajoyib bo'ladi, xudo xolasa. Ajoyib, xudo xolasa. Asa hozirgi kunda konditsionerlar endi ko'pchilik endi konditsionerlar bu yerni kerakmaydi deb o'ylaydi, lekin aslini konditsioner kerak bo'ladi. Siz obunachilar uchun. Xudo xolasa ko'pchilik yerlarda gaz bo'lmaydi. Qishda gazdan muammo bo'ladigan yerlar uchun o'dinni 1.5 tonni pulnaga konditsioner beramiz. Siz obunachilar. Gap yo'q lekin. Baholar bilan solishtirib o'tamiz bir chetdan. 12 lik konditsionerlarimiz DC inverter bo'ladi. Pastokda ishidoni Magna kompaniya narxi 4 million 500 ming so'm. 4,5 million. 4,5 million so'm. Immer kompaniyalar bor, narxlari 5 million 300 ming so'mdan. Inverter motorda ishlaydi. Aux kompaniyalarimiz bor. Narxlarini qarang, boshlab o'tadi. Narxi 4 million 500 ming so'mdan. Boshlanadi Auxlar 7,5 million so'mning modellari chiqadi. Bular 12 liklar. Avalon deymilar, Shivaki deymilar, har xil brendlari bor. Bu 12 liklar. Bizda endi 18 liklar narxini aytadigan bo'lsak, 18 liklar ham ko'rsatib o'tamiz. 5 million 500 ming so'mdan 18 lik konditsionerlar. Aukma kompaniya 3 yillik garantiyalari bor. Rulus kompaniya bor. Narxlari 6 million 200 ming so'mdan. Zifir kompaniya bor 6 million 500 ming so'mdan. Endi buni narxini ham skidga qildik. Endi buni podarkasini o'tadigan bo'lsak. Podarkasanmi? Podarkasan bor. Gap yo'q. Bizdan keladi, xudo xolasa, istalgan bir konditsionerni xarid qilib oladi. Xohlaganni. Yanında podarkasini qarang. Zo'rinni ajoyibundan Sevintage kompaniya bir dona xolodnikini beramiz. Konditsioner va xolodilnik qo'shib berajak. Konditsionerga xolodnik qo'shib beramiz. Ina? Ko'rsatib o'ting. 2 duh kamerni xudo xolasa. Kamerni yurtdoshlar ko'rib turibsizlar. Bo'lmadi dedim bo'lsa, bir dona zo'rindan 43 lik televizori, 1 voltlik. 1 voltlik, vam kerakmaydigan bo'lsa, zo'rindan bir dona gaz plitasi Gaz plita. Gaz plitam qo'shib beramiz. Bundan tashqari, обязательный Spark avtomobilni 30 sentyabr kuni xudo xolasa o'ynab o'tiladigan Spark avtomobili uchun обязательный 4 dona bileti, dostavkangiz, ustanovkangiz mutlaqo bepul bo'ladi. Yurtdoshlar Viptexno maishiy texnikalar do'koni Viptexnoni tanlab kelgan yurtdoshlarim uchun bilasizlar, главный priz Spark avtomobilini qo'yganlar. Xudo xolasa 30 sentyabr kuni Sparkni g'olibini aniqlaymiz. Undan tashqari ko'plab maishiy texnikalarni g'oliblarini aniqlaymiz. 30 texnikalar bo'ladi, aytganingizdek. Endi xolodniklarimiz keladigan bo'lsak, kichkina xo'jaliklar uchun xolodnik budjetli variantlari qarang. Vesta kompaniyamiz bor, 3 yillik обязательный garantiyalari bo'ladi. Ishlar ham keng. Narxlari 2 million 800 sotganmiz, 2 million 500 ming so'mdan. 2,5 million so'mdan? 2,5 million so'mdan Vesta kompaniyaga. Ina. Ko'rsatib o'ting. Ferre kompaniyalar bor, narxlari 2 million 600 ming so'mdan. 2 million 2 kamerali, 2 million 600 ming so'mga. Ko'rsatib o'ting. Ferre turistik brend bo'ladi. LG kompressori ham motorlar ham ko'rib. Premier ko'pchilik sevib oladigan Premier kompaniya. Narxlarni ham shikolat narxga aytib beraman. Siz obunachi narxini 2 million 700 ming so'mga qo'yib beraman. 2 million 700 ming so'm meni. Premierga 211 dan modeli bo'ladi. Endi buni ham baholarni bir chetdan aytib beramiz. Indizit kompaniyalarimiz bor. Narxlarni 4 million 200 ming so'mdan tushirib ko'pmiz. Katta 1.70 bo'ladi. Bo'ylari baland. Pozis kompaniya bor. Narxlari 3 million 800 ming so'mdan. Immer kompaniya bor. Energy kompaniya bor. Yine 330 bilan ham ko'rsatib o'ting. Ishlari keng bo'ladi. Bizdan kelib turib, siz obunachiz kelib turib 2,5 million so'm bir dana olami. 5 million so'mga yaqin bir dana xarid qiladigan bo'lsa, zo'rinni ajoyibundan bir dana pechkasini qo'shib beraman. Duxovka pechka. Bo'lmadi dedik bir dana zo'rindan plysos bankalazidan. Hisob. Undan tashqari dostavkasi, ustanovkasi Spark uchun 4 ta bileti. 2,5 milliondan 5 milliongacha bo'lgan. 5 million xolodilniklarni aksiyasi yurtdoshlar. Spark uchun 4 ta bileti, dostavka, ustanovka mutlaqo bepul Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab. Endi qarang ko'rsatib boraveramiz narxlarni. Shivaki kompaniya eng miroviy brendlardan hisoblanadi. 3 million 600 ming so'mdan. 316 dan modeli ko'rib o'tsinlar. 3 million 600 ming so'mdan. Ko'raversin. Birusa kompaniya deymi? Birusa ham narxini siz obunasiz 4 million 700 ming so'mdan qo'yib beraman. 4 million 700 ming so'm. 4 million 700 ning ichida yana bir dana 1 million so'm plysos ham bor. Gap yo'q. Ferre kompaniya bor, Ferre bor, Valna deymilar, Sevintage, Lumax kompaniyalarimiz bor. Endi bularning narxlarini kelgan bo'lsak, miroviy brendlardan Samsung kompaniyani ham ko'rsatib o'tdik. Samsung kompaniyaning 29 degan modeli 10 yil motorna garantiya bilan No Frost sistemada ishlaydi.
Воздушный. 8,5 million so'm, 8 million 200 ming so'm sotilib turgan xalaniknag'i 7 million 800 emas, 7,5 million so'mdan qo'yib beraman. 7,5 million so'mdan 7,5 million so'mdan Samsung xalanikag'i. Endi qarang, kelaveramiz, baholarni ko'rsatib beraman. Lider kompaniyalarimiz bor, bular ham zo'r kompaniyalar. Pozis kompaniya bilan Nofrost sistemada ishlaydi. Narxini 5 million 800 ming so'mdan qo'yib beraman. 5 million 800. Polni 180 ening, ko'rsiting. 3 dana polkalari bor, pastlarida Nofrost sistemada ishlaydi. Vнимательный yadda obunachilar. Xudo xolasa 5 million 800 Atlant kompaniya bor, 7,5 sotilgan. Bu ham Belorussiya brend bo'ladi. Buni narxini 6 million 500 ming so'mdan qo'yib beraman. 6,5 million so'mdan. 6,5 million so'mdan. Nofrost bo'ladi deb tashlar. Samsung kompaniya deymi, Beston kompaniya deymi, turi bo'lsa baholanliknaga, xudo xolasa 4 eshiklar deymi, har xilidan bor. Endi buni qiziqtirib turgan yeri, buni podarkasini keladigan bo'lsak, bizdan kelib turib, istalgan bir 5 million so'mdan yuqori bo'lgan xalang xarid qiladi. Bo'yimdan baland podarkalarni siz obunachilar uchun ham ko'p-ko'pmiz, xudo xolasa. Podarkasi bormi? Podarkasi ham bor. Qarang. Bir dana duxovka pechkasi ajoyib bundan. Duxovka pechkasi. Bir dana pilisos. Nemetskiy stildagi ag'a topan nabori. Qozon nabori. Mant qozoni, so'q chiqaradoni, termopoti, bir dana chaynaki. Sizni kanalingizga obuna bo'ldim, like bosdim, shu videoga deydigan bo'lsa, yana bir dana sirli sovg'asi bo'ladi. Yana bir podarka qo'shib beradi. Yana bir podarka. Ag'a, bular ham bo'lmadi dedi-ku. Keling, mana buni ham ko'rsating siz obunachilar uchun. 5 million 800 ming so'm bir dana xalang xarid qilib oldinglar do'stlar. Ajoyib bundan zo'rindan sira 6 kilolik kirmashin deb o'tiribman. Bir dana Ziber kompaniyaning 8 kiloligidan podarkasi tekinga bo'ladi. 8 kilolik. 8 kilolik ag'a. Hozir bir dana xolodilnik asola yonida avtomat mashina. 8 kilolik avtomati. Tekinga. Tekinga. Dastavkasi, ustanovkasi, Spark uchun 4 ta bilet ag'a. Hisob. Qaranglar, aksiyani zo'rligini yurtdoshlar. Bu ham bo'lmadi desalarmi? Zo'rinni shtir aksiyasini ishlab beraman. Ag'a qarang. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Necha keldim ag'a? Yana qo'shaman 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yana 4 million so'm pul ag'a. 4 million so'm do'konning ichida istalgan narsangizni xarid qilib olib chiqib ketaverasizlar obunachilar. Ya'ni podarkasini 4 million so'm berasiz. 4 million so'm beraman. Undan tashqari Spark'a 4 ta bilet, dastavkasi, ustanovkasi mutlaqo Xorazm Qoraqalpoq bo'yicha mutlaqo bepul qilib beraman. Ening obunachilar. Ko'raverasizlar, xudo xolasa. Yurtdoshlar, bunday aksiyalar bo'lmagan, qaranglar. Finalni aksiya ishini bo'ladi. Endi avtomatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Keling ag'a. Oz vaqt qoldi, xudo xolasa yurtdoshlar. Oz vaqt qoldi. Bugun 22-sentyabr. Avan, xudo xolasa ag'a, yaqinda to'y bo'lajak. Opa-singillar uchun aksiyani zo'rni kirmachilarga qo'yib berganmiz. Bizdan keladi. Endi summasini ham aytib o'tdik. Ko'pchilik yillardagi podarkani ustidan mindirib qo'yibdi deb turibdilar. Buni ko'rsatib o'tamiz ag'a. Qarang. eBayda Monex kompaniya narxi 3 million 500 ming so'm ag'a. 3,5 million. 3,5 million so'm. eBayda yana Hisense brendlar bor. Mirovoy brend hisoblanadi. 7 kilolik almasiy baraman ishlar narxi 4 million so'm. 4 million. Inmer kompaniya bor. Narxlari inverter motor bo'ladi. Narxi 4 million 500 ming so'm. 4,5 million. Motorni 10 yil kafolat, o'zini 3 yil garantiya beramiz ag'a. Do'kon tomonidan ham обязательно istalgan bir mayish texnikani xarid qila oladi ag'a. 2 oylik sinov muddat beramiz. 2 oyning ichida ko'ngildan ishlamasa, yoqmasa, biz shu narsani qaytarib olamizdan pulimizni qo'lga tutib beramiz ag'a. Bu yoqdan muammosi yo'q. Endi Beda Mirovoy brendlari Zifler kompaniya bor 4 million 200 ming so'm, 6 kilolik Ziflerlar bor 3 million 300 ming so'mdan, LG kompaniyalar bor. Narxlari 4,5 milliondan boshlab 6 million 7 million so'mdan chiqadi ag'a. eBay'dagi Immerning boshqacha modellari bor. TCL kompaniyalar Mirovoy brend Didi motor bo'ladi. Narxi 4 million 200 ming so'mdan. 4 million 200. Bizdan keladi 5 million kirmachi olamiz, 3,5 million kirmachi istalgan birini oldik og'a. Endi podarkasini ko'rsatib o'ting. Avtomat kirmachilar uchun podarka. Avtomat kirmachilar uchun podarka. Bir dana duxovka pechka, bir dana pilisos, bir dana parovoy dazmoli ening ko'rib tursiz, zo'rindan Gifil firma bo'ladi. Bir dana termopoti, undan tashqari bir dana sushilka, bir dana doskasi. Hammasimi? Hammasi 3 million 500 mingga oldinglar, 3 millionga yaqin sovg'a og'a. Dastavka, ustanovka, undan tashqari Spark'a 4 ta bilet bo'ladi. Endi yurtdoshlar. Gap yo'q lekin yurtdoshlar bir dana avtomat mashina olsanglar, yonida qaranglar, to'yana podarka shuncha. To'yana podarka. Parno yutki bor dazmoli, termopoti bor, yurtdoshlar pilisosi, duxovka pechka, sushilka, gladin doska, Spark uchun 4 ta bileti Spark ham 30-sentyabrda o'ynaladi. Ag'a, bo'lmadi dedik siz obunachilar. Men to'y atajakmi, bu sarpa surug'in kerakmidi mana dedi-ku. Zo'rindan bir dana 43 tizonni qo'shib beraman. Avtomata bir o'g'illik televizor. Smart'indan televizor kerakmaydi desa, enang bir dana gaz filtrasi. Zo'rindan podarkasini. Endi yurtdoshlar. Endi ko'rsatib o'ting, buning da aksiyalari bo'lmagan. Bir dana avtomat olasizlar, podarkasini bir dana avtomat podarkasini gaz filtr oladi, xudo xolasa. Endi 32lik tizorlarimizdan boshlaymiz ag'a. Qarang, 32lik tizorlarimizga keladigan bo'lsak, bularning narxlari 1 million 200 sotilgan Smart TV bo'ladi, 1 million so'mdan qo'yib beraman.
1 million 1 so'mdan million so'mdan Samsung kompaniyani ağa 3 yillik garantiyasini ham qo'yib beramiz shuning ichida. YouTube ko'rsatadi. YouTube ko'rsatadi, Smart TV bo'ladi. 1 million so'mdan. Buni ham turini qaraydi. Birlarida ekran zashda bo'ladi, birlarida bo'lmaydi. Birlari Android 13 bo'ladi, Android 14. Turi ko'p. Lumax kompaniya, Monix brandi turi bo'lsa va 1 milliondan boshlab 1 million 800 mingdan ketadi. Buni padarkasiga keladigan bo'lsak, ağa, buni bir dana kranchteni, anteni, sizni nomingizdan keladigan bo'lsa, bir dana sovg'asini, Spark uchun обязательно 4 ta biletini yozib beramiz, ağa. Xudo xolasa. Endi 43 tizorlarni ko'rsatib o'tdik. 43 tizorlarimiz boshlang'ich summasi, ağa, Samsung kompaniyadan 2 million 500 ming so'mdan boshlanadi. 2,5 million 2,5 million so'mdan bir o'g'illik Samsung kompaniya, 2 million 600 ming so'mdan Volto kompaniya, 2 million 700 ming so'mdan Skyward, Vestani 2 million 600 ming so'mdan qo'yib beramiz siz obunachilar uchun. 43 bir o'g'illik 3,5 million so'mga deyim. Baradaga turi bo'lsa ba LG, Brando, Immer, Monix turi bo'lsa ba har xildan to'p berib bilamiz. Bizdan kelib turib, istalgan bir dana 43 tizor xarid qilib olasizlar do'stlar, yanındagi podarkasini ko'rsatib o'tamiz, ağa. Ina qarang. Podarkasini ağa bir dana 43 2,5 million so'mga sotib oldilar-ku. Endi xohish o'zlarida 2,5 millionni oldingiz. Zo'ridan bir dana mikrofonka ağa. Avon. Bir dana zo'ridan blender. Undan tashqari so'q chiqaradigan apparati. Bir chopperi. Xushtakchaniki. Kranchten, anteni. Undan tashqari Spark uchun 4 ta bilet ağa. Sizni kanalingiz nomidan keladigan bo'lsa, meni izlab kelsa ağa bir dana podarka. Yana bir podarka. Yana bir podarka. Bir televizorga qarang. 1 2 3 4 5 6 7. Sizni nomingizdan kelsa 8 bo'lsa bilan jo'shib berdik ağa. Gap yo'q, juda ham zo'r. Finalni aksiya shunday bo'ladi. Xudo xolasa, ağa 50 lik tizorlarni aksiyani zo'rini qilib beraman. Bizdan kelib ağa 50 lik tizorlarning summalarini aytib o'tamiz. Narxlari 3 million 800 ming so'mdan Samsung kompaniyalari boshlaydi. 3 million 800, 4 million 200, 4,5 million, 5,5 million turi bo'lsa va 50 liklar. 55 liklar 4 million 500 ming so'mdan boshlaydi. 4 million 500, 5,5 million, 6 million, 7 million LG firma turi bo'lsa va ağa bizdan keladi. Istalgan bir 50-55 lik tizorlarni xarid qilib oladilar. Yanında zo'r aksiya qilib beraman. Ağa zo'ridan bir dana 43 televizor. 1 plus 1 aksiyasini ishlab beraman. Siz obuna bo'lsangiz. Televizor podarki. Undan tashqari uni kranchteni, kattani kranchteni, 2 kranchteni, 2 anten. Undan tashqari Spark uchun 4 ta bilet. Dastavkasi, ustanovkasi mutlaqo bepul bo'ladi. Bepul bo'ladi. Bepul bo'ladi. Endi yaqinda ko'pchilik ağa Rossiyada ishlaydi. Birovlar masalan oylik ishda ishlaydi. Ko'pchilik aytib turibdi, sizda muddatli to'lov bormi deb turibdi ağa. Bizdan kelib turib, istalgan bir maishiy texnikani ağa eldindan 1 so'm pulsiz, bir pasport evazini xarid qilib ketsalar bo'ladi ağa. Shunday imkoniyat bor. Shunday imkoniyat ham bor. Undan tashqari ağa podarkasini ham shuning ichida qo'shib beramiz ağa. Muddatli to'lov olgan taqdirda qo'shib beriladi, xudo xolasa. Endi ağa gaz filtrlarimiz ham ko'rsatib o'tdik. Gaz filtrlarimiz ham zo'r narxlarda qo'yibmiz. Qarang, 1 million 300 ming so'mdan boshlanadi. Sevintex kompaniya 1 million 300 ming so'm, 1,5 million so'm. Bular настольный, mebelniy gaz bo'ladi. Ağa ideal kompaniyalar bor, Royson kompaniya bor. Baholarni bir chetdan aytib o'taman. Ideal kompaniya ağa Miroy brend hisoblanadi. Ideal kompaniya 3 yillik garantiyasi bor. Turistik brend 2 million so'mdan. 2 million so'mdan. 2 million so'mdan qo'yib beraman ağa. Siz obunachilar uchun. Royson kompaniya ağa ko'rsatib o'ting. Nejavika chugun eng lyuksi 3 million 2 million 800 sotiladigan narsa 2 million 500 ming so'mdan qo'yib beraman. 2,5 million so'mdan. 2,5 million so'mdan eng zo'ri. Ibeda yana Vesta kompaniya bor 2 million 300 ming so'mdan. Inabi gazlarimiz hammasi siz obunachilar uchun 2 million so'mdan. Yine? Xolasa 6 ko'zli dedi, xolasa 5 ko'zli dedi. Buni podarkasiga keladigan bo'lsak, ağa qarang. Bizdan kelib bir dana 2 million so'mga gaz filtr xarid qilib olasizlar. Zo'ridan bir dana choynaki, undan tashqari bir pichoqna bor, bir dana topana bor, undan tashqari bir dana kasana bor. Ağa sizni hurmat turib, like bosib turib, bizani izlab keladigan bo'lsa, bir dana Zeptin nemetskiy nabordan bir dana topana bor ham ketdi shuning uchun. Yana podarkasi. Yana podarkasi ağa. Xudo xolasa. Gaz filtrlar va yurtdoshlar. Gaz filtrlar. Dastavka bo'ladi, ustanovka bo'ladi. Dastavka, ustanovka, gaz balon desa, gaz balon massajlab beramiz. Endi pol avtomatlarga keladigan bo'lsak, pol avtomatlar hozirgi kunda 1 million so'mdan boshlanadi 7 kiloliklarga. 1 million 250 ming so'mlik bor Elita firma, 1 million 200 ming so'mdan Optimal bor. Artel firmalarimiz ham narxlarini chiroyli narxda qilib beraman. 8 kiloligini 1 million 350 ming so'mdan qo'yib beraman. 1 million 350 mingdan 8 kiloliklar. Artelning bedening 9 kiloliklari ko'rsatib o'ting ağa. Ening. Bom zo'r 3 yillik garantiyalari bor. Siz obunachilar uchun narxini 1 million 700 ming so'mdan qilib beraman. 1 million 700. Tormozli bo'ladi, ening yapgandan osdan tushadi. Vakuumli. Vakuumli bo'ladi. Artellar ham zo'r hozirgi kunda. Brando kompaniya bor, Turkiya brend hisoblanadi. Bular ham necha ağa buni podarkasidan keladigan bo'lsak, bizdan kelib 2 million bir dana pol avtomat olamiz. 1,5 million, 1 million olamiz. Bir dana sushulkasi, bir dana doskasi, Spark uchun 4 ta bileti, dastavkasi, ustanovkasi mutlaqo bepul bo'ladi. Doskasi, sushulkasi, Spark uchun 4 bileti yetkazib ham beramiz, o'rnatib ham beramiz.
Final aksiya üçüncü bo'ladi ağa. Gap yo'q. Xudo xolasa bizdan kelib gaz filtr aldilar, obunachilarimiz endi vitichga kerak bo'ladi. Vitichkalarimiz ham ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasa. Demaxotlar ağa. Yine. Ağa başlangıç summasi 500 ming so'mdan boshlanadi. Femas kompaniya. 500 ming so'mdan boshlanadi. Artel kompaniya, Miroy brend bo'ladi. 650 ming so'mdan. 3 yillik garantiyasi ham bor. Vesta kompaniya 600 ming so'mdan. Endi bu yerda Immer kompaniya bor, sensorni deyishidoni bor, Ferre bor. Bularga ajraladi turlari. Kichkina motor, 2 motor, katta motor. 500 mingdan boshlab 2 million so'mga vitichkalar chiqadi ağa. Yine. 90 sm demay 60 sm turi bo'lsa bor. Bu uchun ham обязательно ağa 4 ta biletini sizni kanalingizdan keladigan bo'lsa, bir dana sirli sovg'asi tekinga ketadi ağa. Gap yo'q. Xudo xolasa endi plisosdan ham ko'rsatib o'tdik ağa. Plisos ham bor, xudo xolasa. Plisoslarimiz başlangıç summasi ağa Star Lux kompaniya 1600 watt deyishdan 500 ming so'mdan boshlanadi. 500 ming so'm. 500 ming so'm. Artel kompaniya 700 ming so'm. Ziber kompaniya 850 ming so'm. Clio Labayning 900 ming so'm, 800 ming so'mga tushirib qo'yamiz, baqilar. Buni ham istalgan birini oladi ağa. 500 mingdan boshlab 1,5 million so'm deb bor. Sizning nomingizdan keladigan bo'lsa, 3 termizini qo'shib beraman. Undan tashqari Spark uchun 4 ta biletini yozib beraman. Gap yo'q. 500 ming so'mga bir dana plisos olib turib, bir dana Spark egasi bo'lib ketishingiz mumkin obunachilar. Albatta yurtdoshlar qaranglar. Kim qanday maishiy texnika olsa, hammaga shu bilet yozib beradi. 4 ta bilet обязательно yozib beriladi. Oddiy xolodilnik olib ham, duxovka pechka olib ham siz Spark utib bilasizlar. Biladi. Hammadan. Hammadan. Ağa, siz obunachisiz uchun kommentariya show qo'yib beraman. Kommentariya show shartlari ağa, kommentariya 5000 bo'lsin, like bo'lsin degan gap bo'lmaydi. Zo'rindan bo'ladi, qarang. Bir dana zepter nabori, Avon. bir dana mant qozoni, bir dana sok chiqaradoni, bir dana termopoti, bir dana xushtakchaniki. 5 dana o'rin ağa. Keyingi videomizda xudo xolasa shu 5 danani egasini topamiz ağa. Hozir like bosib kommentariya yozsa bo'ldi. Like bo'ldi. bosib kommentariya yozsa bo'ldi. Endi u xohishi kommentariya masalan o'zini chali izoh qoldirsa ağa, yutish imkoniyati o'zina ko'proq bo'ladi. Qanchalik ko'p like bosib, qanchalik ko'p kommentariya yozsalar yutish imkoniyati shu darajada ko'p bo'ladi. Kanalimga obuna bo'lib qo'yishlari kerak. Start ketdi. Start ketdi ağa. Birinchi o'ringa, ikkinchi o'rin, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi o'ringa xudo xolasa endi videomizda aniqlaymiz. Ko'p-ko'p like-larni bosinglar, ko'p-ko'p kommentariya yozinglar, start ketdi. Xudo xolasa obunachilar tez shoshilib qoladigan yeri 30 sentyabr kuni xudo xolasa skidkamiz, aksiyalarimiz bo'lib turibdi ağa. Spark avtomobil aynan sizniki bo'lishi mumkin obunachilar. Shunda 30-sentyabrdan o'sha aksiyamiz amal qiladi. 30 sentyabrdan amal qiladi. Bayramdan 1-oktyabr zo'r aksiyalarni qo'yib berdik-da ağa. Bu yanında bir hafta qoldi, shoshilib qoladigan yeri ağa beka xudo xolasa. Bayramimiz yana bayram bo'lsin, Pastda nomerlarni qoldirib berasiz ağa. Dastavka ustanobkalar mutlaqo bepul bo'ladi, aytib o'tdik. Endi viloyatlardan ham siz obunachilaringiz ko'p ağa. Viloyatda obunachilar uchun biza pochta orqali yetkazib beramiz ağa. Ya'ni shu BTS pochta orqali, Emo pochta orqali bemalol yetkazib beramiz. Podarkalarni ham yonida solib beramiz ağa. Ina do'stlar. Endi Telegram, WhatsApp bemalol bor, pastdagi nomerlar bemalol chiqib turib, aloqaga chiqib turib, onlayn savdo ishlasalar ham bo'ladi ağa. Ina. Bemalol bog'lanaverasiz yurtdoshlar. Обязательно xudo xolasa. Sirojbek boshqa ishlaringiz xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin, xalqimizga manfaatli bo'lsin deymiz. Hamma yurtdoshlarimizni VIP Texno maishiy texnikalar do'konini bozorning ichidagi filialida kutib 155-do'konida xudo xolasa bozorning ichida filialda Sirojbek aynan o'zim o'tiraman. Hammangiz kutib qolamiz obunachilar. Sirojbek seni izlab keldik, videoni ko'rdik deb kelaverasiz yurtdoshlar. Xudo xolasa. Sirojbek katta rahmat, yangilik bo'lsa kelaveramiz. Sog' bo'ling. Charchamanglar yutuq. Qadrli yurtdoshlar, bemalol kelaverasiz. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan aksiyalarimiz, zo'r skidkalarimiz 4 yil bozoridan VIP Texno maishiy texnikalar do'konidan bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizda rozi bo'linglar. Endi xolaniklar ağa beka 300 ming so'mmi? 300 ming so'm. 300 ming so'm. Yusha xolanikingiz ağa 5 million 800 ming so'm sotib turgan xolanik. Podarkasini ağa 5,5 million so'mga kirmashin tekinga. Avtomat ağa 5 million 800 ming so'm, minus 5 million 500 ming so'm bir dana kirma. 300 ming so'mga bir dana xolodilnik. 300 ming so'mga bir dana xolodilnik. Yurtdoshlar yonida avtomat kirmashinasi sizlarga tekinga qo'shib beriladi. One moment deymi? Ağa qarang, shtir aksiyasini ishlab beraman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 3 million deb o'tirmak, shtir 40 ağa 4 million so'm pul. Podarkasini, dastavkasi, ustanovkasi, Spark uchun ham 4 ta bilet ağa. Spark uchun 4 ta bilet ham yozib beriladi. Spark avtomobilining yurtdoshlar 30-sentyabr kuni jonli efirda g'olibini aniqlaymiz. Shoshilinglar yurtdoshlar, aynan sizga Sparkning egasi bo'lishingiz mumkin.